الحمد لله الذي علم الانسان ما لم يعلم والصلاه والسلام على رسوله, رسوله الاكرم وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد محترم اهل اسلام اهل ايمان عزيز مؤمن مسلمون السلام عليكم ورحمه الله وبركاته عيد الفطر مبارك وسن allohim barchamizdan duolarni ijobat etsin namozlarimiz undagi duolarni ijobat etsin muhtaram jamoat alloh taborak va taolo muborak ramazon oyida ojizona bajargan ibodatlarimizni qabul etsin o'zining ibodatiga tavfiq bergani uchun robbimizga ollohga beadad hamdu sanolar bo'lsin tavfiq bergani uchun e'tibor bersangiz ishlariga muvaffaqiyat bersin muvaffaqiyat tilayman shunaqa gaplar bor muvaffaqiyat muvaffaqiyat o'zi bu so'z asli tavfiq degan so'zdan kelib chiqib allohi tabarak va taoloni bir ishga tushirishidir bir ishga yo'llashidir uni muyassar etishidir deb tarjima qilganlar muyassar etishidir ya'ni birodarlar bir ishni niyat etamiz bir narsani harakatini qilamiz tavfiq ollohdandir mumkin tavfiq bo'lmas bu yerda kelayotgan gap hamdu sano qismida muhtaram azizlar mo'min musulmon bilmog'i kerakki biz tutayotgan ro'zalaru o'qiyotgan tarovehlaru qilayotgan duolar bo'layotgan sadoqotlar hamma hammasi bu ollohning tavfiqi bilan ekan shuning uchun hamdu sanolar aytar ekan tavfiq bermasa qayerdan u tavfiq bermasa qayerdan u qandoq qila olamiz buni allohu akbar va lillahi alhamdu bugun islom dinimizdagi katta bayramlardan biri idul fitr kuni bu vaqt be nihoyat xursandchilik alloh tabarak va taoloning fotli marhamati bilan gunohlar kechiriladigan fursatdir <laughs> 30 kun ramazon ro'zasini tutib roehalar du o'qib duolar qilib mana bugun inshaalloh hayit kuni ramazondan esalomon chiqib alloh taborak va taoloni ulug' bir arkonini mahkam tutib shuni ijro etib mana shuni yakunidir hadis kitoblarda ma'lumotlarda ramazon ro'zasini tutib hayit namozini o'qib uyiga qaytayotganida banda onasidan tug'ilgan kunidek gunohidan forig' bo'lib qaytar degan mazmunda de hadislar kelgan ne odam onadan tug'ilgan kunidak bo'lib qolar ekan bu yil ramazon kechalarida o'qilgan tarovihlar xatmi qur'onlar juda fayzli o'tdi alhamdulillah mo'min musulmonlar qur'oni karimni boshidan oxirigacha to'liq tinglash baxtiga muyassar bo'ldilar <laughs> vaholanki o'tgan yillar pandemiya sababli bu na'matlarga yeta olmagan edik ollohga beadad shukurlar bo'lsin joriy yili pandemiya namozlarini pandemiya sharoitida bo'lsa ham karantin qoidalariga qat'iy amal qilib taroveh namozlarini ado qilish hatmi qur'onni amalga oshirish imkoniyatiga ega bo'ldik muhtaram azizlar ابن حجر الاسقلاني حضرت البخاري رحمة الله عليه شهر شرح يزجلن جدا مشغول دربو شندا وتز بيشين جبا باب, باب البكاء عند قراءة القرآن قرآن اقل جندا يغلمق باب هكذا برهديسه كيل ترلمش بسم الله الرحمن الرحيم عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأ عليّ قال قلت أقرأ عليك وعليك أنزل قال إني أشتهي أن أسمعه أن أسمعه من غيري قال فقرأت فقرأت النساء حتى إذا بلغت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم

عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال للنبي صلى الله عليه وسلم اقرا علي قلت اقرا عليك وعليك انزل قال اني احب ان اسمعه من غيري عبد الله بن مسعود رضي الله عنه ايتدلر محترم ازلر صحابه لرني الله راضي بوكر allohi taborak va taolo bu kishiga nihoyatda qur'onni muyassar qilgan ekan abdulloh ibn masudga hatto shunaqa olimlar borki abdulloh ibn masud qorilarni piridirlar degan gaplar bor hazrati abdulloh ibn masudni shunaqa ovozlari go'zal ekanki hazrati payg'ambarimizning abdulloh ibn masud haqlarida bir aytgan hadislarida ey abdulloh ovozing dovudni ovoziga o'xshaydi degan hadislari bor ekan dovud degan alayhi alayhissalom davud salom degan payg'ambarimiz bo'lgan ekanlar u kishiga nihoyatda go'zal ovoz ber, berilgan ekan zaburni tilovat qilsalar u kishi g'orni ichida tilovat qilar ekanlar g'orni tepasida tog'ni tepasida butun javonibdagi qushlar o'sha joyda o'tayotganlar to'xtab eshitar ekan havoda uchayotgan qush to'xtab eshitar ekan ovozing ey abdulloh dovudni ovoziga o'xshaydi oh, degan hadislar bor ekan bu gal hadis raiysa abdullah ibn masud aytadilar menga payg'ambarimiz rasululloh sollalohu alayhi vasallam bir kuni menga quron o'qib ber ey abdulloh deb qoldilar sarvari koinotni bu takliflari har qandoq odamni jumbushga keltiradi shunda men ey ollohning rasuli sizga nozil bo'lgan qur'onni sizni oldingizdaya hijolat qilyaptilar hazrati sahobiy yo ollohni rasuli sizga nozil bo'lgan qur'onni sizni oldingizda o'qiymanmi hazrati janobi payg'ambarimizdan shu mazmunlar marhamat bo'ldi o'qi ok, ey abdulloh garchan qur'on menga nozil da men uni boshqadan eshitishni sevaman dedilar hazrati payg'ambarimizga qur'oni karim nozil bo'lgan ekanku hazrati janobi al muhtarom payg'ambarimiz rasululloh boshqadan eshitishni xohlayman shunda men surai nisodan o'qiy boshladim au degan yeriga ke kelganimda de menga kof bo'ladi kifoya to'xtating dedilar janobimizni yuzlariga qarasam ko'zlari yig'idan qizarib ketibdi degan hadisni keltiradilar ketidagi hadisda xuddi shuni hazrati abdulloh ibn masud roziyallohu anhuga aytganlarida xuddi shu so'z bilan javob berdilar ey ollohning rasuli sizga nozil etilgan qur'onni sizni oldingizda o'qiymanmi hazrat janobi payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam menga nozil bo'lgan qur'on bo'lsada uni men boshqadan eshitishni istayman shuni yaxshi ko'raman dedilar mana shuni sharida imom abu homid g'azzoliy aytadilarthab qur'on tilovat qilinayotganda yig'lamog'liq uni oldida qur'on tilovatini oldida mustahabdir savobdir qiziq joylarini eshiting وطريقة تصيله أن يحضر قلبه الحزن والخوف بتأمل ما فيه من التهديد والوعيد الشديد والوثائق والعهود ثم ينظر تقصيره في ذلك بني يولى حاصل <سؤال> قلشن يولى شندوكي وندن قلبين حزور ألب قلبين حزور ألب حزونجا xavfga qo'rquvga to'la bo'lgan qalbing quronni eshitayotgandagi tahdidlar undagi jiddiy tahdidlar ya'ni undan qaytariqlar undagi vaidlar qaytariqlarga bo'ysunmaganlar uchun beriladigan azoblar undagi uqubotlar undagi vasoiqlar ahdlar va'dalashuvlar ni ko'rib odam o'zida bu narsalarda kamchilik bor ekanligini his qilib yig'lashidir sharhi har kishini dardi bo'lsa diydasiga nam kelur birodarlar qur'on o'qiyotganda tilovat qilinish tilovat qilinayotganda yig'lanishini sababi ba'zi zotlarni qalbini farishtalar silanar ekanlar undan keyin ko'zdan tirqirab yosh chiqa boshlar ekan unaqa u qanaqa bo'ladi u uni ko'zdan yosh chiqishi qalbini erib bundan huzun, bundan xafalik bundan mahzullik hosil bo'lishi undagi azobi uqubatlarni ma'nosini tinglab qiyomatdagi ahvol holatlarni tinglab alloh taboraku va taoloni jannatga bashoratlarni eshitib undan umid qilib olloh taborak va taolo qur'onda qaytarilgan olloh taboraku va taolo qur'onda buyurgan amallarni eshitib shu narsalar menda bormikin degan xayol odamni yig'latar ekan shu bormikin menda shu birodarlar bu gaplar qulog'imizga bir g'alati eshitilayotgandir chunki chunki bizda nuqsonlar ko'payib ketib har xil yomon narsalarni tinglaverib tinglaverib qalbimizga quron kirganida uni yig'latmay qo'ydi bitta sababi shu qur'onnio o'yin qilyaptimi mayna qilyaptimi o'rni kelganda aytaylik أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فإذا قُرِئَ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون قرآن أقول <سؤال> سا إشتين أنا تنجلين أنا ها يندى أوقات يبام تنجلين من دا يربام تنجلين من هيدا بام من O bu ishlarni qilib ham tinglaymanda de, demasligi uchun bandasi jim qoting degan quron o'qilsa tinglang har xil tinglash mumkin uni qur'onni yo'q jim qoting jim qotib turing qotib tinglang bu yerda gap ulamo aytadiki bu namozga oid bo'lgan masaladir deydi namozda o'qilayotgan qur'onda qotib turishlik haqida gap ketadi deydi jumur ulamosi aytadiki yo'q dedi. bu umum qur'onga tegishli dedi. ya'ni bundan murod birodarlar qur'oni karimni shukuhini qur'oni karimni hurmatini joyga qo'yaylik ekan qur'on o'qimoqlik sunnatdir qur'on o'qimoqlik sunnatdir ba'zi ulamo mustahabdir uni tinglashlik vojibdir degan qur'on o'qigandan keyin tinglash kerak uni mana shu yerda masala chiqyapti qordomla moshina haydaymiz qur'on tinglab ketsak bo'ladimi shunga ulamo ruxsat bermagan agar moshinada bir o'zingiz bo'lsa uzoq safarga ketib bir xil ravishda o'tirsangiz bo'ladi degan oldigizda odam gaplashib ketyapti unga birov telefon qiladi svetaforda to'xtaysiz chapga o'ngga burasiz mashg'ulatni makruh degan ba'zi ulamo aytadi quronni kashta tikib eshitmog'liq bir narsalarga ge, ko'za ko'zagarlar chilangarlar yana bir joyda kasb hunar qiladigan bir o'tirishda kasb hunar qiladigan qo'l mehnati bilan shug'ullanganlarga ijozat degan dehqonlarga yurib yurib o'tirib ko'tarib qiladigan ishlarga ruxsat bermagan nega lahu va fastamiua degan uni eshting bandalar va jim qoting degan odamni xatti harakati jim qoting jumlasiga teskari bo'ladi o'ylab ko'ring jim qoting odam yursa qotadimi ketmon chapsa qotgan bo'ladimi bir narsani ko'tarayotgan bo'lsa jim turib eshitayotgan bo'ladimi jon birodarlar qur'oni karim buyuk narsa ekan hazrati janobimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni so'zlarini ko'ring ey abdulloh quron menga nozil bo'lgan bo'lsada men uni boshqadan eshitishni sevaman shunda sura nisoni oyatlarini o'qiy boshladim hazrati janobimiz oldingi hadisda hasbu kal on hasbu kal on bu hadisda kaf kifoya kifoya bo'ladi bo'ladi mana bu yerda qur'onni to'xtatish odobi haqida gap ketadi birodarlar bir joyda qur'onni to'xtatishga ke to'g'ri keldi voy hey, to'xta deymizmi di, mumkin emas qur'onga nisbatan behurmatlik bo'ladi o'zini uni atamasi bor ekan qur'on to'xtatishni birovda bir qur'onni uzun o'qilishi unga bir to'xtatishga zarurat sezilsa shunday aytar ekanmizki hasbuka buka der ekanmiz has bu ham odob birodarlar illo billa olloh kechirsin hammamizni gunohimizni mag'firat qilsinu qur'on o'qisalar qoriy yoki qur'on yoqiq turgan bo'lsa ha o'qiveradi olib kel ovqatingni deosa birodarlar iymondan chiqib qolishi mumkin ollohi taboraku va taoloni oyatiga teskari ish qilib qo'yishi mumkin ko'rmaysizmi me hazrat janob payg'ambarimiz rasulullohni payg'ambarimizga qarasam janobimizni ko'zlari qizarib ketibdi yig'layverib imom Abu Hamid Gazali aytadilar quron tinglaganingda qalbingga xafalik mahzullik to'lmasa senga ey birodar juda katta musibat yetgan bo'ladi ya'ni qalbing qorayib ketgan bo'ladi deb marhamat qilgan ekanlar to'g'rida hamma narsani sozlab turish kerak hamma narsani hamma narsani sozlab turish kerak shuni qatorida mo'min musulmonni qalbi mo'min musulmonni shuuri ongi dunyo qarashi ana shu narsani qur'on sozlar ekan odamni quron iymonga yo'llab qo'yar ekan ulamolarimiz va imom xatiblarimiz namozxonlarga o'zlarining vaz nasihatlarini bu oyda ko'proq qilishga harakat qildilar xullas bu muborak oy oyning o'ziga yarasha hurmat va ehtirom bilan ko'ngilgudek kutib olib risoladagidek kuzatishga muvaffaq bo'ldik inshaalloh e alhamdulillah birodarlar bizku bizni xalqimiz bizni elimiz bizni yurtimiz bizni mana jumhuriyatimiz mana qo'shni davlatlarda ham lekin dunyoda bundoq bo'lmadi hindistonda juda ahvol chatoq birodarlar judayam chatoq butun olam kuzatyapti buni turkiyada butun joylar yopilgan taqa taq to'xtagan turkiyada ko'p joylarda namoz to'xtatilgan judayam ko'p joylarda alhamdulillah mana bunaqa o'tiribmizku oldingi yillarni eslab qo'ying o'tgan yillarimizni boshimizdan o'tkazgan kunlarimizni O, anu reshetkani oldida nechta qariya yig'lab yig'lab qaytib ketgan xuddi men ularga qarshilik qilibman kirgizmaslikka kirgiz qori Allohning paytiga kirgiz deb yig'laydi-ya. qayerdan kirgizaman men uni mana unaqa kunlar kelar ekan-ku. qur'onni tinglar ekanmiz-ku. mana bunaqangi ko'pchilik bo'lib jamoat bo'lib namoz o'qir ekanmiz-ku. alhamdulillah buni o'ylamoq kerak bunga shukr keltirmoq kerak mana shunday xursandchilik kunlarga eson xotirjamlikda yetib kelganimiz uchun alloh va taologa shukronalar <laughs> aytamiz zero parvardigorimiz shukr qilg'uvchi bandalarini na'matlarini ziyoda qiladi noshukurni esa oxiri juda yomondir ollohim oyatida aytadi oyatni mazmuni ibrohim surasi 7. oyat yana robbingiz e'lon qilgan bu so'zlarni eslang qasamki agar bergan ne'matlarimga shukur keltirsangiz albatta ularni ziyoda qilurman bandalar shukur keltirsangiz ziyoda etaman ko'paytiraman uni bordiyu noshukurchilik qilsangiz albatta azobim juda qattiqdir aziz yurtdoshlar yurt tinchligi yurt tinchligi va farovonligi katta ne'matlardan biridir mana shunday yurtda din diyonat fan va ilm ma'rifat iqtisodiyot hayot rivojlanadi xalqimiz bekorga bir kun urush bo'lgan joydan 40 kun baraka ketadi demagan notinchlik urush janjal bo'lgan yurtlarda jamiyat hayoti qayta mo'tadil holatga kelish uchun uzoq yillar talab etiladi birodarlar bir narsani tinchlikka olib kelish uchun kitoblarda hakimlar aytganki tinchlik xotirjamlik sahatlik, salomatlik bandasini bandasini iqtidoridan bandasini qudratidan tepada degan uni bandasi qilolmaydi tinchlik xotirjamlikni sahatlik salomatlikni bandasi qilolmaydi agar tinchlik xotirjamlik sahatlik salomatlikni bandasini qo'ldan kelib shuni tashkil etsa edi unda boshqacha hayot bo'lar edi buni iloji yo'q buni nima siz o'ylayapsiz de afg'onistonda odamlar tinchlikni xohlamaydimi qirq yildan oshibdiya yetmish sakkizinchi yilda boshlangan urush bu mumkin ichimizda afg'on urushiga qatnashganlar bor Falastin bilan isroil tinmaydi nima ular xohlamaydimi tinchlikni bidarlar mana shu o'tirishimiz mana shu yurishimizni o'zi katta <laughs> baxt. baxtzero barchamiz yurt tinchligiga rahna soladigan har qanday fitnalardan saqlanishimiz va yurt tinchligidan tinchligini dadil himoya qilishimiz shart shunga harakat qilish kerak mana shu tinchlikni xotirjamlikni mahkam ushlab turishga harakat qilish kerak fitna fitna degani lug'atda istelohda tilloni qizdirib boshqa metallarni chiqarib qizdirish natijasida boshqa metallarni chiqarib tilloni o'zini qoldirishni o'zini qoldirishga e, fitna der ekan fitna deb tilloni qizdirar ekan bir muayyan darajaga yetganda boshqa metallar sekin sizib chiqarib boshlar ekan shunda tillo qizish natijasida ajralb chiqarar ekan shu jarayonni shu protsessotini fitna der ekan istelohdagi ma'nosi bendesi, bandasi bandasini bandasini niyati bilan vujudga keladigan Allohni balosi degani o'sha bandasi niyati bandalarning harakati shunaqa bo'ladi alloh taboraku va taolo izn berib yuboradi bo'ldi baloga girbdor bo'ladi alloh va taolo oyatida aytadi minash shaytonir Al-fitnatu minal qatl. fitna qilmoqli o'ldirgandan yomondir degan fitna qilmoqlik o'ldirgandan yomondir bir narsani aytib o'tamiz endi birodarlar aytmasak bo'lmaydi dunyoviy fitnalar siyosiy ot fitnalar iqtisodiy fitnalar yana boshqa boshqa tomondagi fitnalar bir yoqda turib endi dinni ham fitnaga o'tqazyapti tinov kuni birodarlarimiz ham bu haqida aytishgan ekan o'zimiz ham aytamiz odamlarga kelib ro'zador odamlarga kelib falon so'm beraman ro'zangni ochasanmi deyapti e'tiqodini sinab ko'ryapti bilmadim bu sinov nimaga kerak bu insonga bu bir ikkinchidan u sinov jarayonini insoniyatga namoyish qilyapti iymonini o'lchamoqchimisan birodar iymonini bilmaymizku uni nimaligini balki u iymon nima ekanligini ham tushunmas e'tiqod nima ekanligini ham tushunmas e olib kel yuz ellik ming so'mga ro'zani ochib yuboraman deb qolsa bu qanaqa bu hamma nafratlanib qoladiku vey birodarlar odamlarni aybini odamlarni xatosini odamlarni kamchiligini odamlarni nozik joylarini insoniyatga yoyishlik bu ifloslikdir fitnadan ham past narsadir bilasiz shu kamchilik qiladi bilasiz shu xato qiladi bilasiz shu yanishadi shuni odamlarga ko'rsatilmaydi mo'min uni oshkor etmaydi mo'min uni namoyish etmaydi haqiqiy mo'min uni tuzatib ketadi yopib ketadi birodarlar fitna bu yomon narsa bu shayx sodiy mavlono sheroziy hazratni endi bu kishi bilasizki hozirgi ki eronni hududida yashab ijod qilganlar sheroz degan joyda bu kishini shomu sharifdan suriya tomondan odamlar ziyorat qilgani kelibdilar endi bilamizki suriya bilan eronni o'rtasi bir muddat yo'l tuyada kelganmi piyada kelganmi otdami hachirdami eshoqda kelganmi haligi kelgan mehmonlar xullas kechqurun kelishdi kelgan mehmonlar ularga oshnon berilibdi qubtonlari o'qilib yotilibdi ertalab bomdod bo'libdi hazrati mavlono Sherozi hazratlari sodiy Sherozi hazratlari rahmatulloh alayhi sekin eshigini ochib vaqti namoz debdilar mehmonlardan qotib uxlab yotgan emish charchaganda uzoq yo'ldan kelgan yana sekinlik bilan vaqtiy namoz debdilar hech qanaqa ta'sir bo'lmadi. keyin bobolari Hazrat shayx Sherozi hazratlari bilan nabiralari ikkovlari bomdod namozini o'qib bo'lishibdi bomdod namozi tugab duolar tugagandan keyin nabiralari Sherozi hazratga mavlonoga bobojon ey mehmonlarga hayronman e, Ya bular namoz ham o'qimadi-ya?" juda bularnig e'tiqodi sus ekanku bobojon hazrati sheyr roziy e, aytgan ekanlar ey bolajonim bunaqa gapni gapirganingdan o'zing ham uxlab qolganing yaxshi edi degan ekanlar namoz o'qib ibodat qilib birovni ibodat qilmaganligini qilmayotganligini namoyish etishlik bu fitnadir birodarlar shunday ekan jamiyatimizda yon atrofimizda kechayotgan barqarorligi jamiyatimiz barqarorligi va taqdiri uchun muhim bo'lgan ijtimoiy siyosiy jarayonlarga beparvo valoqayd bo'lmasligimiz yurtimizda hukm surayotgan tinchlik osoyishtalikni avaylab asrashda barchamiz g'ayrat qilishimiz darkor aks holdachi ha buni o'zi shug'ullanadigan mutasaddilar bor oylik olib shunga mas'ul mutaxassislar bor biz shug'ullanamizmi bu bilan javobni kecha butun insoniyat ko'rdi qozon shahrida fayziy degan ko'chada 175 raqam bilan belgilangan maktabda 7 yettita bolakayni o'ldirdi mo'minni bolasini 2 ta ustozini muallimini o'ldirdi bir badbax 19 ga kirgan kirib otavurdi paqillatib paqillatib badbax birodarlar buyerdagi eng yomon joyi uko badbax anavularku shahid bo'ldi inshaolloh allohim shahodatini qabul qilsin ularni mag'firat qilsin rahmat qilsin bu sakkiz yashar to'qqiz yashar o'n yashar o'n ikki yashar shirin shirin bolakaylar birovni o'g'lonlari qizlari bittasini otasi imom ekan qarang ikkita bolalari o'sha maktabda o'qir ekan katta o'g'illarga o'sha badbaxt o'q uni yarador qildi. bitta o'g'illari tirik qopti. uni holatini tasavvur qiling bu voqeadagi eng yomon joyini eshting. Uni uniku otibdi bolalarni shahid qildi badbah. u badbah albatta jazo sini topajak u qo'lga olindi hozir u bilan savol javoblar bo'lyapti lekin eng achinarli yomon joyi bizga tekkan joyi bu hammaga tegish kerak o'sha şey, elnoz degan yigit ekan o'n to'qqizga kirgan uydan maktabga chiqqunicha o'sha bolalarni o'ldiradigan joyga masofaga chiqquncha o'sha joyga chiqquncha ikki yuz metr joy ekan ochiqdan ochiq oçuk qurolini ko'tarib kirgan ekan maktabga ko'chada odamlar assalomu alaykum vaalaykum assalom o'tib ketyapti voy bolam bu qurolni qayeqqa olib ketyapsan demabdi bittasi qayoqqa ketyapsan san kimga ko'tarib ketyapsan bolam bu qurolda, hamma yoqda o'q ok dori somkasi to'la bomba ve birodarlar Alloh asrasin o'shalarga Alloh sabr bersin bizchi biz bizni ko'zimiz katta katta moshday moshday bo'lib ochilmaydimi shuning uchun bu tinchlik bu xotirjamlikni avaylab asrashlik uni avaylashlik hammaga burchdir yoninizda bir yuz dollar pulingiz bo'lsa voy vo ko'ring uni fitnasini o'lsin tushib qolmadimi yonimdagi sal ko'zi xunukrogi deb mo'ljallamadimi olib qo'ymadimi e o'lsin yuz so'm puling bu tinchlikchi tinchlik bunga befarq bo'lishlik bunga loqayd bo'lishlik shunaqangi og'ir og'ir musibatlarga olib kelar ekan olloh sabr bersin qozon ahliga juda yomon bo'ldi musibati ota onalarga sabr bersin hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadis muboraklarini ma'nolaridan odamlarning olloh taborak va taologa eng sevimli bo'lgani odamlarga eng foydasi pay, ko'p bo'lgani dedilar odamlarni yaxshi qaysi odamlarga manfaatlisi o'zi yeb ichaversa birodarlar bir odamga nima kerak o'zi mana man degan zabardast odamni bitta katta kosaga ovqatga qorni to'yar ar. Er. bitta o'zimizni qornimiz bilan hayotimiz bilan yashaymizmi ar er? amallarning Alloh taborak va taologa eng sevimlisi bir musulmonni qalbiga kiritadigan xursandchiligingiz yoki uni biror g'amini ketkazishingiz dunyoni mazmuni shu birovni bir ko'nglini olsangiz birovni bir xursand qilsangiz bir mushkullari oson bo'lib ketsa e uni g'amini yeydigan robbisi bor uni birodarlar u bizga imtihon bo'lyapti u bizni oldimizga kelib turibdiyu egilib qo'lingdan kelsa birodar uzatmaysanmi saxovat qo'llaringni yordam qo'llaringni duolar qilmaysanmi aytmoqchi buni teskarisini baxillik deydi ya'ni imkoniyati bo'la turib qudrati kuchi yeta turib yordam bermaslikni otini baxillik deydi rivoyatlarda hikoya etiladi hazrati hasanul Hassan, basriy roziyallohu anhu kabai muazzamada qur'on o'qib o'tirsalar bir hoji ehron bog'lagan kaba po'shtga osilib ho'ngrab baqirib yig'layotgan emish bir qaradilar hazrat qattiq yig'larda ikki qaradilar qattiq yig'lardi uch qaradilar hammani tinchligini buzyapti hammani xotirjamligini buzyapti sekin borib jon birodar sekinroq yig'lang olloh sizdan rozi bo'lsin odamlarni ibodatdan chalg'itib qo'yishingiz mumkin desalar taniar ekan hazratni hasan ul bosriyni dedi e ustoz dedi men sekinroq yig'lar edimku meni bunaqa bo'kirib o'kirib yig'lashimni sababi men zino qilmadim men odam o'ldirmadim men o'g'irlik qilmadim men baxilman baxilman odamlarga narsa bergim kelmaydi yordam bergim kelmaydi o'zimni yordam bergim kelmasligi bir gap u. birov yordam bersa xafa bo'laman o'zimdan bo'lsin. qarang o'xshab ketar ekan Hazrat hasan al basri qo'lingni kavba poshdan ol dedilar sening badbaxtliging seni kasofating kavbaga urmasin dedilar ol qo'lingni dedilar birodarlar insoniyatga yaxshilikni sog'inmagan insoniyatga yordam qo'lini cho'zmagan qanaqa bo'ladi hayoti qanaqa uni saksonga kirgan odam uyini olib kirib bizga maqtanib yotibdi o'ttiz xonali uy qurdim qori deb hojibua qachon yashaysiz o'zi yetida siz saksonga kirgan bo'lsangiz yana u o'ttiz xona bo'lsa u musulmon birodarimning hojatini ravo qilish uchun u bilan yurishim masjidda bir oy e'tikof o'tirishimdan ko'ra menga sevimliroqdir dedilar e'tikof e'tikof degani ollohga ya yaqin bo'lish niyatida dunyoni o'ziga harom qilib Allohning baytiga kirib bir muddat o'tirishni otini e'tikof deydi hazrati janobimizni ma'nolarida so'zlarini ma'nosida ki bir mo'minni yonida yurib uni hojatini ravo qilishim masjidga kirib bir oy e'tikof o'tirganimdan afzaldur hazrati temur buva eronni o'sha şey sheroz degan joylarini bosib olganlarida hazrat shayx sadiy sheroziy bilan ko'rishgan ekanlar shunda u kishiga ixlos qilib Amur temur hazrat yo hazrat siz o'ttiz marta hajga borgan ekansiz o'ttiz marta haj qilgan ekanlar shayx sadiy sherroziy shu hajlaringizdan bittasini menga bering o'n ming dinor pul beraman debdilar o'n ming dinor pul juda katta pul shunda hazratdan shu mazmunlar javob bo'lgan ekan E, temur e shof siz bir kecha qilgan adolatingizni savobini bering man sizga yuzta nafil haj qilgan savobimni in'om qildim degan ekanlar bir kecha adolatingizni savobini bering man sizga yuzta hajni savobini beray E, birodarlar ba'zi ibodatlarni bir oyligidan ba'zi duolarni bir yilligidan ba'zi mo'minga berilgan yordam ba'zi mo'minni ehtiyojini muhtojligini qanoatlantirish o'shani dardiga davo bo'lishlik ulkan ekan savoblikroq ekan hurmatli azizlar ma'lumki shavvol oyi hijriy sananing uchinchi oyi hisoblanadi bu oyda sog'lig'i va imkonikihi bu oyda sog'lig'i va imkoni bo'lgan kishi nafil ro'zasini tutsa alloh taborak va taolo ul bandaga ko'p ajr mukofotlarni berishni va'da etgan bu haqida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam marhamat etadilar bismillahir min rohim kim ramazon ro'zasini tutib ketidan shavvol oyidan olti kun ro'zasini ulasa bu yil ro'zasini yil bo'yi ro'za tutgandek bo'lur shavvol mana bugun shavvolni birinchi kuni birodarlar hazrat payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislarini mazmuni ma'nosi shu ekanki ramazonni to'liq tutgandan keyin shavvol oyidan 6 kun ergashtirish ergashtirish deganda de bizni ulamo aytadiki ketma ketlik shart emas degan ketma ket tutishi paydar pay, pay tutishi emas degan o'rnini bir kunga ochib ikki kunga ochib tutsa ham joiz degan lekin mana shu shavvol oyida tutilgan 6 kun ro'za go'yo roza roza yil ro'zasida tutilgan yil bo'yi tutilgan ro'za kabi savoblik ekan ushbu hadisi sharifga amal qilib kishi ramazon ro'zasini tutib shavvolning 6 kunida ro'za tutsa 1 yil davomida ro'za tutganlik savobini qozonar ekan bu 6 kunlik ro'zani ramazon hayitining ertasidan boshlab tutish mumkin demak bugun tutish mumkinm emas hayit kuni ro'za tutmoqlik makruhdir ikkita i̇şte hayitda ham illo nazr ro'zalarini illo odat ro'zalarini degan u boshqa mavzu shuningdek shavvol oyi davomida tutsa ham bo'ladi bu haqida bu olti kunlik ro'zani ramazon hayitining ertasidan boshlab tutish mumkin shuningdek shavvol oyi davomida tutsa ham bo'ladi bu haqida zohiriya va xulosa xulosatul Patavo degan kitob bor kitoblarimizda aytib o'tilgan umuman mana shu nafil ro'zalarni dinimizda ham nafil ro'zalarga ko'p targ'ib etilmaydi chunki bu odamni iqtidori odamni imkoniyati shu odamni holatiga qaralgan masala bo'lgani uchun u narsalar targ'ib etilmaydi lekin kitoblarda shavvol ro'zani nihoyatda savobli ekanligi yozilgan endi muhtaram azizlar o'zbekchilikda biz hamma narsaga o'zimizni pelimizni aralashtirmoqchi bo'lamizmi endi ramazonda mana alhamdulillah iftorliklar bo'ldi saharliklar va hokazo endi shavvol oyini ham iftorliklarni yani. boshlashibdi endi ana birodarlar mana shu nafil ro'zalar nafil ibodatlarni maxfiy bo'luvi uning savobini ko'p bo'lishini taqozo etadi uni oshkor etishlik uni savobini kechishini bildiradi har qandoq nafil ro'zalarni maxfiyroq qilganimiz savob ekan ayniqsa ayniqsa u yig'inlarga borsak, mana shu haykaldek bo'lib o'tiradi-yu, tomni tepasida men ro'zaman a ro'za bo'lsang nima qilib bu yerda ro'parangda o'tirgan odam mumkin ovqat yegisi keladi birodarlar shuning uchun mana shunaqangi noqulay vaziyatni ro'za tutgan odamlar aylanib o'tsinlar unaqa vaziyatga o'zlarini qo'ymasinlar o'zi mu'man birovni ibodati bilan maqtashga yoki ibodatini namoyish etishdan to'xtash kerak birodarlar shayx sadiy aytadilar odamni maqtashi odamni e'tiqoddan chalg'itishi haqida nega domla maqtab bo'lmaydi ko'rsatib bo'lmaydi uni sharaflab bo'lmaydi ulug'lab bo'lmaydi bu savob ish lekin ulug'lab bo'lmaydi ulug'lab bo'lmasligini sababi Hazrat shayx aytadilar bir o'spirin yosh namoz o'qib turgan edi haligi o'spirin yoshni namozda turishini kuzatib turgan ikkita işte kap katta insonlardan bittasi mana u yigitchani qara yosh bo'lishiga qaramasdan namozda turishini qara odobini ko'r deb haligi yigitni maqtay boshlabdi ikkinchisi ham bir narsalarni qo'shib maqtabdi bu yigitchani qulog'iga kirib turgan ekan haligi namozda turgan yigit men napl ro'za ham tutganman uni ham aytinglar dermish e birodarlar bizga zarurmi birovni yo'ldan chiqarib shuning uchun nafil ro'zalar nafil ibodatlarni namoyish etmaslik uni ommaviy tus oldirmaslik kerak ekan bu maxfiy bo'lishi uni oshkor bo'lmasligi savobini ko'paytirar ekan azizlar endi hayit namozi qanday o'qilishi haqida suhbatlashamiz chunki bu yilda 2 marta kelganligi munosabati bilan bu hammamizni yodimizda turishi ham mahol birinchi niyat qilib namozga kirishiladi ya'ni ramazon hayitini namozini qiblaga yuzlangan holda imomga iqtido qilib o'qishni niyat qildim ollohu akbar deb quloqini qoqadi ollohi ollohu akbar deb quloqini tahrimani aytgandan keyin fanoni ichimizda o'qiymiz o'qib bo'lganimizdan keyin qo'lni ko'targan holda shu narsa bu yerda yozilmabdi mumkin eslardan chiqdimi sanoni o'qib bo'lgandan keyin qo'lni yelkaga yelka barobarida ko'targan holda ollohu akbar yonga tashlab allohu akbar yonga tashlab ollohu akbar ikkita i̇şte qo'lni yonga tashlab demak uchinchi ollohu akbarda qo'lni biriktiramiz va surai al hamduni o'qiymiz surayi al hamdudan keyin zam sura o'qiladi undan keyin rukuga boramiz undan keyin ikki marotaba sajda etamiz ana undan keyin ikkinchi rakatga ko'tarilamiz demak yana surayi al hamduni o'qiymiz undan keyin bir surayi muborakni zam etamiz ana endi ikkinchi rakatni zam surasi tugagandan keyin uch marotaba qo'lni ko'targan holda birodarlar nimaga qo'lni ko'tariladi Allahu akbar deb tahrima aytdikmi agar qo'lni ko'tarmasak xuddi to'rt takbirlik janozaga o'xshab qoladi sababi shu janozadan hayitni farqlash uchun şu, bizni mazhab bo'yicha esinglarda bo'lsa janozada qo'l ko'tarilmaydi boshqa mazhab vakillari janozada qo'l ko'tariladilar janozada qo'l ko'taradilar bizni mazhabimizda hayitda qo'l ko'tariladi shuning uchun ikkinchi rakaatni zam surasidan keyin uch marotaba ollohu akbar yollarga tushirgan holda allohu akbar yollarga tushirgan holda allohu akbar to'rtinchi allohu akbar deganda rukuga ketamiz yana qiyomga yana ikkita sajda etamiz ana undan keyin ikki og'iz xutba qilamiz xutba qilganimizdan keyin ikki og'iz tilovat bo'ladi muhtaram azizlar bu hayit kunlari xursandchilik kundir bu hayit kunlari quvonchli damlardir shuning uchun jon birodarlar bu damlarni bu kunlarni bu ayyomlarni bu xursandchiliklarni motamga aylantirmaylik ho'pam musibatlar yetdi ko'pham musibatlar yetdi shaxsan o'zimizda ham juda holat bunaqa holat ko'p sizlarda ham ko'p shuning uchun birodarlar birovdan birovgina brav qilmaydi lekin birov yo'qlab bir esidan chiqqanmidi janozaga borish eshitmaganmidi taziyadan ham bexabarmidi bir esiga tushib qolib kegisi kelsa eshikni ham bekitib qo'yish yo'q birodarlar eshik ochiq turadi ko'chaga chiqib olish yo'q bel bog'lash yo'q bel bogy'laboli uch oy bo'lgan otasini o'tganiga onasini o'lgani kim o'ldi palonchi otam o'tdi a uch oy bo'lavdiku ko'mib kelavdik endi <laughs> shu hayitga turib jon birodarlar odamlarga yomon ibrat bo'lishdan bidatni boshlab odamlarga namuna bo'lib qolishdan olloh asrasin Bilal ibn horisga aytar ekanlar hazrat janobimiz bilib olgin ey Bilal. nimani bilayin ye rasulolloh bilib olgin ey Bilal. bilib olgin ey bilol uch marta qaytargan ekanlar nimani bilayin yo rasululloh hazrat janobimiz bilib olgin ey bilol mendan keyin kim o'lib ketgan sunnatlarimni tiriltirsa xalqni ichida yoysa o'rgatsa tarqatsa sunnatlarimga ergashgan odamlarni savoblari kamaymagan holda sunnatimni boshlab bergan ummatimga qiyomatgacha savob yetib boradi shuni bilib olgin ey bilol dedilar birodarlar ko'pchilikni ichida jamiyatimizda payg'ambarimizning sollallohu alayhi vasallamning bir odoblarini tiriltirib qo'ymaylikmi ko'rsatib qo'ymaylikmi yo'lga qo'yib qo'ymaylikmi masalan a e, masalan qo'l yuvish turadi to'yda ta'ziyada eshik tegishda bir ellikta bo'lib turadi shundan ikkita bir mo'min chiqmaydiki odamlarni qo'liga suv quyib turgin sunnat bo'ladi shuni olib boshqalar ergashib ketib qolsa shu sunnat bo'ladi deb boshlagan odamga qiyomatgacha savob yetib borar ekan shuni bilib olgin ey bilol ketida aytdilar tamam. ey bilol shuni ham bilib olgin kimki mendan keyin bidat boshlasa ollohni rasulini rozi qilmaydigan ishlarni boshlasa odamlar unga ergashib ketib qolsalar odamlardan gunoh to'xtamagan kamaymagan holda shu bidatni boshlab bergan bandaga gunohlar yetib boradi la'natlar yetib boradi ve birodarlar biz o'tib ketgan uch oy oldin to'rt oy oldin besh oy oldin o'tib ketgan otamizga onamizga belbog' bog'lab bolalarga ibrat bo'lmaylik bidat boshlamaylik undan ko'ra tirik yurgan odamlarni ko'raylik insonlardan borib bir xolidan xabar olaylik xursandchilik qilaylik Alloh olloh va taolo hayitlarimizni muborak qilsin muhtaram azizlar inshaalloh mana hayit o'qiladigan vaqtlarga keldik bu yerda nihoyatda ko'p duo umidida bo'lgan birodarlarimizdan iltimoslar bo'lgan İşlerim yürüşmeyi kaldı. İşlerimge berekat sorab. Kop çelikini cemaanı duasını alıp yerin. Cide kop insaniyetten dualar iltimas bugün. Bazı braderlerimiz iltimas kılışken oğlumge, kızımge Allah fersen versin dua kılın. Bazı braderlerimiz iltimas kılışken oğlum mu bakta açılsın, kızım mu açılsın dua kılın. Bazı braderlerimizden iltimas bugün karzımge Allah ne cevap versin. ba'zi birodarlarimizdan iltimos bo'lgan otam kasalxonada yotibdilar onam shifoxonada yotibdilar o'g'lim operatsiya bo'lyapti qizim operatsiya bo'lyapti mana shunga o'xshagan mo'min musulmonni iltimosi iltijosi bor birodarlar mana shundoq ulug' ayyomlar shunaqa bir sharafli holatlar xudoy tabark va taoloni yetkazgan mana shundoq bir ulug' ollarga yetdik qo'llarimizni duolarga ko'taramiz Amin. ollohim mushkullarimizni oson etgin hojaatlarimizni ravo etgin dardlarimizga davo bergin ranjlarimizga shifo bergin qarzlarimizga najot bergin farzand talabida turgan mo'minu mo'min otga solihu solihalar bergin baxtlari ochilmasdan turgan o'g'lon qizlarimizni baxtini ochgin ollohim Iloho uzoq o'lkalarga tirikchilik qilaman deb ketgan mo'minu mo'minlarni ollohim o'zlarini yurtlariga esalomonlikda qaytargin ollohim og'ir ahvolda yotgan bemorlarimizga shifoxonada yotgan bemorlarimizga shiflarga osmonlarga qarab yotgan xastalarimizga dardlariga shifo bergin ranjlariga davo bergin ollohim ibodatlarimizni qabul qilgin duolarimizni qabul qilgin tarovehlarimizni xatmonalarimizni qabul qilgin ollohim bizga dunyoni yaxshiliklarini bergin oxiratni yaxshiliklarini bergin qiyomatning azobidan saqlagin birodarlar katta o'zgarishlar bo'lyapti katta ishlar ketyapti ollohim vatanimizdagi tinchlikni xotirjamlikni osoyishtalikni bardavom aylagin ollohim obrovonimizga barakot bergin ishlab chiqarishimizga barakot bergin dehqonchiliklarimizga barakot bergin savdolarimizga barakot bergin ollohim tadbirlarimizga barakot bergin hosillarimizga ollohim barakot bergin o'zing nasib etgan narsalardan ollohim o'zing aytganingcha tasarruf etmoqlug'ini nasib etgin yurt yurtboshimizga butun arkoni davlatlarni iloho xayr ishlarga tavfiq bergin ofotlardan balolardan saqlagin ko'p yillar ko'p zamonlar ramadonlarga yetkazgin shavvollarga yetkazgin mana inshaolloh shavvol oylari unni ham ro'zalarni ro'zalardagi savboblardan barakotlardan bahravar aylagin allohima انا نسألك الصحة والأمانة والعفة وحسن خلق ورضاء بالقدر اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل وسلم وبارك عليه بفضلك